Toshkent shahri xalqaro aeroportining mahalliy havo qatnovi terminaliga O'zbekiston havo yo'llari tarkibiga kiruvchi Silk Avia mintaqaviy aviakompaniyasining 5-chi havo kemasi kelib qo'ndi. Ananaga ko'ra ATR 72600 avialaynerini ham suv arkasi bilan qarshi oldik. Keyin bilsak, aeroportda Islom ismli bolakay ham samolyotni ko'zlari to'rt bo'lib kutayotgan ekan. Havo kemasini faqat multfilmlarda ko'rgan uchunmi, u juda quvnab ketdi. Va samolyot unga juda yoqdi. Самолет, он мне очень понравился, ну, он быстрый, очень крутой. Islomjon Ulg'aysa uchuvchilik kasbini egallamoqchi. Qaytgancha qahramonimiz hayratga tushdi. Hatto puli ko'p bo'lib ketsa, shaxsiy aviakompaniya ochib, shunday samolyotlarning yana ko'pini mamlakatimizga olib kelishni reja qilyapti. Ha, xuddi shunaqa ekan. Samolyotimiz juda uzoqlardan, aniqrog'i Fransiyaning Airbus konserni Tuluza shahridagi zavod aerodromidan olib kelinganini eslatib bo'lsak, to'g'ri bo'lardi menimcha. Aeroport va aviakompaniya xodimlari, ommaviy axborot vositalari vakillari Islom hamrohligida yangi havo kemasi va ekipajini qarsaklar bilan kutib olgach, birin-ketin bortga chiqishni boshladik. Ishoning, bu voqea faqat Islomning kayfiyatiga ta'sir qilmayapti. O'zbekiston shaharlari o'rtasida havo qatnovi soni yanada ko'payadi. Va ko'plab bolajonlarimiz kompaniya xizmatidan foydalanadi. Yurtimizda aviatsiya sohasi jadal rivojlanib ketmoqda. Shuning orqasidan mana xususiy sektorda aviakompaniyalar ochilmoqda. Hamda biz ham shu raqobatga moyillik bir barobarda ketish maqsadida amin bo'lib turishdi. Havo kemalari flotini oshirib bormoqdamiz. Agar bir oy muqaddam 4-chi havo kema qabul qilib olgan bo'lsak, mana bugun 5-chi havo kemamizni qabul qilib oldik. Bundan tashqari O'zbekiston helikopter aviakompaniyasi aprel oyida El Turizon rusumli yana bir havo kemasini qabul qilishi mo'ljallangan. Hamda shu yilda oxirigacha yana ikkinchisi keladi. Shu bilan birgalikda 5 ta ATR 72 samolyotlari havo flotida bo'ladi hamda 4 ta El Turizon samolyotlari havo flotida bo'ladi. O'zi qolib, akasini ham suhbatga tortayotgan kichik qahramonimiz samolyotning tashqi ko'rinishi, dizayni va varaklarini muhokama qilishga ham ulgurganiga nima deysiz? Мне очень понравился. Мы вот пришли в аэропорт Эвос и встречать новый самолет. Мне он очень понравился своим дизайном и всем, что есть у него. А, я не знаю даже. Ну, скоро, может, и прокатаемся. Да, может, и на Навруз, может, билет, может, перед этим. Ну, все может быть. Какие тут удобные кресла. Мне нравится салон. Так удобно летать. Окошко. И еще круто сидеть. И еще на этом самолете мы будем летать по всему Узбекистану. Eslatib o'tamiz. Yurtimizdagi ilk mintaqaviy aviakompaniya Silk Avia 2021 yil 6-iyulda mamlakat ichida kam byudjetli havo qatnovini yo'lga qo'yish maqsadida tashkil etilgandi. Bahorning ilk kunlarida aynan poytaxtimiz Toshkentga kelib qo'ngan navbatdagi Silk Avia havo kemasining aynan mamlakatimiz fuqarolari uchun xizmat qilishiga biz ishonamiz va qolaversa bu reyslar kelgusida mahalliy, nafaqat mahalliy, balki xalqaro yo'nalishlarda ham o'z faoliyatini yuritadi. Va aynan O'zbekiston helikopters rahbarining xabar berishicha yoshlarimiz uchun ham yaxshigina imkoniyatlar bor. Yozning iyun oyidan boshlab mavsumiy Toshkent Issiqko'l yo'nalishida kunlik parvozlarni amalga oshirish 2024 yilda ko'zda tutilgan va shu borada hozir ishlar amalga oshirilmoqda.
Xullas, Silk Avia Parki endi 72-tagacha yo'lovchini sig'dira oladigan 5-ta havo kemasiga ega. Islom qatori boshqa bolajonlar ham shu 5-chi samolyotga chiqishga juda qiziqdi shekilli, hatto bortda xizmat qiladigan opajonlariga gul berganlar ham bo'ldi. Ko'zidan baxtiyorlik hissi ko'rinib turgan uka singillarimiz orasida Navro'z bayramida oilaviy sayohat qilishni reja qilib qo'yganlar ham yo'q emas ekan. Bundan tashqari yurtimiz aholisini yanada o'z bolalarimdan, o'z farzandlarimdan viloyatlararo sayr qilishlari, ichki turizmni rivojlantirish maqsadida bizani kichik bolajonlarimizga ota-onalari bilan birgalikda hamkorlik qilib uchayotganligida 2 yoshgacha bo'lgan bolalarga 75%gacha chegirma, 2 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarga 25%gacha chegirma beriladi. O'shanga hozirgi kunda Silk Avia kompaniyasi O'zbekiston bo'ylab eng arzon, eng hammayonbop, eng oilaga oson bo'lgan parvozlarni taqdim etadi bo'ldik. Menimcha barchasi yaxshi tugadi. Silk Avia kompaniyasi parkiga navbatdagi samolyot kelishini kutib qolamiz.